Xo'p, qadrdonlar, biz hozir udarniy valnoy terapiya qilyapmiz. Mana shu apparat orqali. Ukamiz Jizzaxda Zomin tumanidan. Ismingiz kim edi? Shavkatjon kelibdilar. Bugun ikkinchi muolajalari. Xudo xolasa bo'yinni qo'lingizni tik tuting, gavdani tik tushab, qo'lni erkin tashlab oling. Xo'p, buni ko'p aytganman videolarimda. Udarniy valnoy terapiya deyiladi. Bu mana ko'rayotgan bo'lsalaring, o'sha vibratsiya, detonatsiya orqali tok bilan uriladi. Umurtqalarda qon aylanishi, miyaga qon aylanishi, boshga. Bularda shikoyat quloqlarda shum bo'lgan. Qaysi quloqingiz dedi? Chap quloqda shum bo'lgan. Shum kamaydi birinchi muolajada yo'q, ha? Mana birinchi muolajada quloqdagi shum kamaydi. Juda ham effekti yaxshi bo'lyapti. Nafaqat bo'yin, bel, oyoq, qo'ldagi tuzlarga ham juda effekti yaxshi. Og'rimaydi umuman. Og'riq yo'qmi? Yo'q-a? Yoqqa orqaga bitta yurib bering. Xo'p. Bugun ertalab kelganingizda nimalar bor edi? Og'irlik bormidi? Og'riq ko'pida. Chap quloqda shum bor edi. Qandaydir kayfiyatlar tushkun holatda, xuddi bir miyadan bir narsa qisib turgandek. Borib qo'llarga ham beradi-da, qo'llar uvushadi. Sizga qo'lga bermaganida? Qo'lga berib boshlagan. O'zi boshlaganmidi? Hozir yengilsiz-a. Xudo xolasa ertaga yana bir marta olasiz, uchinchisida. Yaxshi bo'lib ketasiz. Shavkatjon, iloyim Alloh shifo bersin. Salomat bo'ling.